Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Moskva Toshkent, Toshkent Moskva yo'nalishi bo'yicha avtobus xizmatlarimizni taklif qilamiz. Moskvadan Toshkentga ketmoqchi bo'layotgan hamyurtlarimiz uchun qulay va ishonchli bo'lgan avtobus xizmatlarimizni taklif qilamiz. Ekranda ko'rsatilgan raqamlarga qo'ng'iroq qilib, o'zingizni qiziqtirgan barcha savollarga javob olishingiz hamda o'zingiz uchun joy yozdirib qo'yishingiz mumkin. Российский raqamimiz +7 909 942 25 25. O'zbekiston raqamimiz esa 95lik kodi bilan 678 61 11 raqamlari orqali bog'lanib, o'zingiz uchun joy yozdirishingiz mumkin. O'zbekistondan ham Rossiyaning barcha shaharlariga avtobuslarimiz qatnayapti. Bemalol qo'ng'iroq qilib bog'laninglar. Videoga layk bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar, aziz vatandoshlar. E'tiboringlar uchun rahmat. Tanlovda adashmanglar.